4 kalima bilan 4 soniyada hayotingizni qutqaradigan duo. Bir odam payg'ambarimiz alayhissalomdan so'radi: "Ya Rasululloh, men Allohdan biron nima so'ramoqchi bo'lsam qanday so'ray?" Payg'ambarimiz aytdilar: "Shunday so'ra: Allohumma g'firli, Allohumma arhamni, Allohumma afini, Allohumma rzuqni." Allohim meni kechir, Allohim menga marhamating ila muomala qil, Allohim menga ofiyat ber, yo Robbiy meni rizqlantir. Bu 4 kalimani aytsangiz, sizning dunyoviy ishlaringizni ham, oxirat ishlaringizni ham go'zallashtiradi. Bu go'zal duo ayni vaqtda payg'ambarimiz alayhissalomning 2 sajda orasida qilgan duolaridandir. Bu duoni biz qachon, qanday qilamiz deganlarga javob bo'lsin. 2 sajda orasi sajdadan ko'tarilganingizda 2-chi sajdaga ketmasdan avval u duoni qilsangiz bo'ladi. Bizlarga qisqa yo'ldan, juda ham qisqa yo'ldan dunyo va oxirat saodatini va'da qilgan Robbimizga hamd